davriy sistema va davriy qonun 72 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 73 test ruscha to'plam bo'yicha ik plyus x 4 plyus demak bu zaryad va YN ionida bitta elektron bersa demak bu bunga bitta elektron bersa xo'p, zaryadlari tenglashar ekan agar bitta elektron chiqarib yuborsa o'zidan ik plyus to'rt k plyus beshga aylanadi besh ga aylanadi bitta elektronni qabul qilib olgandan keyin en minus birga aylanadi y n ioni shunday ikkalasi teng bo'lsa demak plyus besh n minus birga teng bo'lishi kerak demak n oltiga teng bo'lishi kerak plyus olti bo'lishi kerak ho'p nni topib oldik endi ho'p y n mana bunda proton va elektronlar o'zaro nisbati birga nol yetmish besh ekan tasavvur qilamiz agar 0 ya'ni atom ko'rinishda bo'lganda y atomi bunda elektron bilan proton teng bo'ladi har bitta atomda shunaqa faqat ion ko'rinishda bo'lgan payt elektron chiqib ketadi va farq qilib qoladi elektron bilan proton endi shundan kelib chiqib aytaylik x kta protoni bor edi to'g'rimi elektron ham x kta edi faqat oltita chiqib ketdi demak x minus olti bo'lib qoldi elektron endi faqat bu y nolda emas mana bunda mana bunda demak x minus ta elektron bo'lib qoldi xop nisbat berilgan 1 ga 0.75 to'g'ri kelar ekan a x ga esa x minus olti to'g'ri kelyapti shu tenglamani le ishlaymiz 0.75 x barobar demak x minus ga bu yerdan kelib chiqadiki demak 0.25 x barobar ga va x barobar yigirma to'rtga yigirma elementni davi sistemadan qarab olamiz 24 to'rtinchi element demak bu mana bu xrom 24 to'rtinchi element Xo'p, endi oxirgi elektron uchun oxirgi elektron uchun magnit kvantsonini toping Xromning elektron konfiguratsiyasi ho'p to'rtinchi element d element to'rtinchi d elementi nimani to'rtinchi davrni to'rtinchi d elementi to'g'rimi elektron konfiguratsiyasi demak xrom uchun bir s ikki ikki s ikki ikki p olti uch s ikki uch p olti demak to'rt s ikki to'rt uch d to'rt uch d to'rt bo'lishi kerak lekin xromda elektron sakrash bor ya'ni mana bu 4S dan bitta 3D ga o'tadi va 4 s 1 3 d 5 ko'rinishda bo'lib qoladi elektron sakrash bilan demak mana buni sekin o'chirib qo'yamiz 4 s 1 3D 5 bilan tugaydi bu ion ko'rinishida endi to'g'rimi Y elementi atomidagi oxirgi elektronning magnit kvansionini toping Ha, yo'q atomidagi deyapti ionidagi emas demak atomidagi oxirgi elektron uchda beshga kelib -ke. o'tirgan ho'p uh, uch d ni demak magnit kvant soni kerak dda besh xil demak magnit bo'ladi ya'ni beshta yacheyka bo'ladi to'rt besh o'rtadagisi nol plyus bir plyus ikki minus bir minus ikki demak mana bu d ni orbital qiymati l qiymati 2 ga teng bo'lgani uchun minus ikkidan +2 gacha bo'lgan qiymatlarni qabul qiladi 5 ta elektron joylashtirib chiqishimiz kerak 3 uchtaga mana 5 ta elektronni har bittasiga demak spinlarni parallel yo'naltirib hund qoidasi bo'yicha toq ko'rinishda joylashsa 5 ta joylashadi va bo'ldi shu bilan tugaydi oxirgi elektron mana bu +2 magnitli yacheykaga kelib joylashdi a javobni belgilashimiz kerak